Bo'stonli Azizbek aka, moda sizni kaptaringizdan chiqqan ekan Chilmoda aka. Uni endi mana o'zimizni yuraga soldik aka. Rangi ham qip qizil, tumi ham atlasni aka. Solodi mono juvona chiqdi aka. Endi tuloqga chiqdi aka. Moda chiqdi, juda katta aka moda. Ota-onasi moda deydi, 1 yashar o'g'li moda endi. Sardor aka kraskachiga bergan kaptaringizdan chiqqan ekan, qora boshmi? Shundan chiqqan ekan aka. Bizdan toza kaptar olib oldik.